Hamaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hamda YouTube foydalanuvchilari va yana Tuskanan ashaddi obunachilari. Mana bugun necha bugun 13-mi aka? 13-iyun hafta kuniga bugun seshanba. Bugungi videoroligimiz Farg'ona viloyati, Toshloq tumani Aramazor deyiladimi aka? Aramazorda biz. Xudo xolasa bu yerda mana 3 bosh avlikol buqalarimiz bor. Qiziqqan aka-ukalarimizga mana xudo xolasa yana yemlanadigan holatda va qassob akalarimiz ham aloqaga chiqishaveradi. Xudo xolasa yemlasa ham bo'laveradi, lekin mana shularni yoritib beramiz. Xudo xolasa bu akamiz qachon olgan, necha pulligida olgan, qanaqa holatda boqdi, shu bir imkon qadar qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Haqiqiy dehqon akamiz mana. Videorolikni boshladik. Xudo xolasa bizni kanalimizdan yiroqlashmanglar, albatta videolarimizga layklar bosib qo'yasizlar. Mana avlikollar ko'ryapsizlarmi? Bu shum udarlar. Bundan tashqari Telegram'da ham kanalimiz bor. Yakat tuz deb yozsalaringiz chiqadi. Silkasini qoldirib qo'yaman, kommentariyaga ham, opisaniyaga ham, Telegram kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yasizlar. Bizdan yiroqlashmanglar, biz videorolikni boshladik. Aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi, aka? Rahmat. Bularni qachon oladingiz endi, aka? Bularni Xudo xolasa dekabr oyida olganmiz. Aha. Dekabr oyida olganmiz. Dekabr oyida olingan. Olinganda necha kilolik bor edi premyerni, aka, bular? Bular 255 kilodan to'xtagan. 255 kilodan to'xtagan. Jonivorlar lekin tanaq yegan, aka. Ha, olinglar deb berishgan edi. Yo, aka, haqiqatda yomon emas. O'sha pilimni, aka, mana shular toza avli ko'rlaman. Xo'p, necha puldan olganingiz o'sha paytda endi, so'ramasa, aka? Ular taroziga 43 mingdan tushganda. 43 mingdan, ha, o'sha olinganda. Hozir mana endi 7 oy boqyapsizmi endi bularda, aka? 7 oy, xudo xolasa. 7 oy boqyapti. Xo'p, endi bularda birinchi narxini aytib qo'yaylik, aka. Keyin nima bilan boqqansiz, nima bo'lgan, aqiq hisob-kitobini qilaveramiz, xudo xolasa, aka. Qaysi mana ikkovchi deyarli bir xil ekan, katta ekan, mana sal kichikroq ekan mana. Hurmatli obunachilar, mana shu ikkovi bir xil. Endi bular kurachi chiqmagan hali bularda, aka. Kurachi chiqargan yo'q hali. Kurachi chiqargan yo'q ekan mana, hurmatli obunachilar. Xo'p. 2 yoshga yaqinlashganmi yo 1.5 yosh? Chibuzishga kelib qoldi. Bular ha? Tishlarning orasi ochilib qoldi. Aha. Chibuzishga keldi. Xo'p, aka, bo'lmasa bu ikkovini deyarli bir xil ekan, bir xil narx ayting, aka. Aha. Mana unga addendiy narx ayting, aka. Bu ikkoviga necha pul narx aytasiz, aka? Aka, bunga 21 millionga yo'l qo'yib beramiz. 21 milliondan kami bor-a bu ikkov kattadan. Xo'p. Buchi, bu kichkintoyrog'imiz gachi. Bu ham jayincha kichkina bas ekan, endi baribir xiyol ularga nisbatan kichkina. Aha. Bunga 20 ga yo'l qo'yib beramizchi? 20 millionga kami bor. Xo'p, aka, misol uchun mobodo taroziga deb olishadigan bo'lsa-chi, aka? Taroziga ham bera olamiz. Taroziga necha puldan beramiz, aka? 41 dan beramiz. 41 dan, ha? Ozmoz taroziga ham kami bormi, kami ko'p? Kelishamiz avlarimdan. Xudo xolasa, ishqovozlari bo'lsa, aka, yedi ishchilari sog'lari joyida bular. Ikkovlari bo'lgan. Aha. Prerubkalari bo'lgan. Bo'lgan, hamma yo'q. Yashur pashur bo'lmaganmi qishda, aka? Yo'q, bo'lmagan. Emlanishlari bo'lgan. Aha. Jonivor, mana buni tomonga haydaylik-chi. Sog'i yeb ishchilar joyida. Cho jonivor. Qo'qiyapti buni. Xullas, mana kelib, ustida savdoni qilaverasizlar, qiziqqan ukalarimiz bo'lsa, mana xolasa, misol uchun turishiga dagovor qilgani qo'qsa, misol uchun taroziga ham kelishilaveradi, ochiq oydin bo'ladi o'shanda. Taroziga ham endi siraydigan holatda qo'yib berasizlar, to'g'rimi? Bo'ldi, bo'ldi, yo'q, gap so'z yo'q. Aytgan paytiga kelib, aytgan paytiga kelib, suvni sanchib qo'yib berilmaydi, xudo xolasa. Omad, hurmatli obunachilar, o'zim ham ishqiboz bo'lib qoldim. O'sha birinchi mana avlikol boqqanman, kanalimni kuzatgan bo'lsalaring, xuddi o'shunaqa avlikollardan ekan mana. Ular dakansa olib borilsa, haligi 14-talik boqqan, varashilikdek boqqan akamiz avli kunlariga o'xshab nima bo'lib ketadi, xudo xolasa, aka? Boy ko'p ketadi, aka. O'ralari ochilib, oyoqlari. Bizda endi imkoniyat chekka yetib keldi endi. Ha, gap yo'q. Qani endi buni boqsangiz mazza qilib boqadigan ekanim. Ha. Xullas, hisob-kitobingizda qalay bo'lyapti, aka, misol uchun? Olinganda 10 milliondan dedingiz-a bularni, aka? Ularni effektlari zo'r ekan, aka. Aha. Endi boqadiganlarga, mol boqadiganlarga avli ko'l tavsiya qilaman. Endi faqat mana shunaqa tozasidan bo'lsa-da, aka. Tozasidan bo'lsa. Hozir kelayotganlar misol uchun chachishgani ham kelib qolyapti, aka. Chachishgani ham misol uchun orada kerak bo'lsa, zo'ri deb turib vahima qilib yuborishyapti, lekin haqiqiy avlikollar mana. Chunki birinchi o'zim 47 mingdan olib boqqanman, aka. Ko'pchilik biladi, akamiz ham o'zi pastdan o'zimni kanalimni kuzatishar ekan. 47 mingdan olib boqqanman, aka. Shu 270 kilolikdan olib boqqanman. Sizga mana 100 talik deb
Ya ama hakikaten bu tanı kaydı. Bu da bazı evdekiler zor eken bilerdi. Şu organizden kegen misal için tör ay devamı da, beş ay devamı da silos bilen kepeyde uzda turda. Kepeyde uzda. Ahırki iki ay, üç aylık. Üç aylık azı küncere gittikken azı tör kilo denge küncere iyiydi. İki kilo etten mi? İki kilo kesme. İki mahal küncere iyiydi. Acayip peki. Vofşun. Azı başında. Tör kilo adam buçka iyiydi. Tör kilo adam? Tör kilo adam. İtten mi? İki kilo adam buçka. Hiç belki iki kilo adam buçka. Meçbir ki doğru kele yaptı endi uçunda. Bir aile yiyen mi? Harcayardı. Tüm bunlarla olmak sağlamayız. Yeah. İş basilik ya. Ya endi köpeklar var ya sizlarda o'sha 1 kilo muchga bersiz ham bo'ladi. Bir marhalaga 2 kilo kunjara 1 kilo muchga ham bunga vop shumloq bor bo'ladi, aka. Lekin gap yo'q, aka. Xudo xolasa mana aka-ukalarimiz bo'lsa bemalol boshqa viloyatdanmi aloqaga chiqaverasizlar, chiroyli qilib kelishtirib, dagansa boqiladigan narsalar bular. O'zi asosan qassob bopam bo'lsa boqiladigan bo'lsa juda ham chiroyli holatda ketadi. Endi mana joylarni ham ko'rib tursizlar, hurmatli o'g'lonlar. Sharoitlar ham zo'r ekan mana. Shabada haliginaqa oshiqcha hid qush ham yo'q. Mana bu tomonlar mana deraza, havo aylanishi zo'r. Ventilyatorlar bor. Mana shunaqa holatda dakansa boqsalaringiz, xudo xolasa plus bo'ladi. Gap yo'q. Qiziqqan ukalarimiz bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Hammaga omad. Aka, choringizga baraka bersin. Rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling aka.